Birthday, happy birthday, Ibragimovlar oilasi. Aa, nima bu? Bu tabriknoma. Rahmat. Rahmat. Sizni 17 noyabr kuni Amarant restoranida Nova guruhini Yopiq закрытый premyerasi. premyerasiga taklif qilamiz. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Birinchidan sizlarni tabriklayman. Sizlarni tabriklayman. Bu boshlagan ishinglar nima deydi, taraqqiyotga chiroyli, go'zal bo'lib, butun dunyoga O'zbekiston kam deydi, butun dunyoga tanilgan eng yaxshi mashhur gruppalardan, qo'shiqchilar bo'lishgan. Yangi investor to'g'risi xursand. Rahmat. Kelishinglardan oldin aytib qo'ydim man. Ha, uzr ming bor endi. Siz bir o'zingiz emas, Nasiba bilan birgalikda kelasiz. Ha, mana Ibragimovlar oilasi yozilgan.